Hamma tayyorlab ko'rgan mini napoleonchalarni kech bo'lsa ham tayyorlab ko'rdim. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Sariyog' va unni yaxshilab urvoq qilib olib, suv, bir dona tuxum, уксус solamiz. Slivichniy vanilin solib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qurib olamiz. Xamirimizni ikkiga bo'lib, yarim soatga tindirib qo'yamiz. Tingan xamirimizni yoyib, videodagi konvert qilib olamiz va bir kechaga xolodilnikka, ya'ni sovutgichga qo'yib qo'yamiz. Xamirimizni videoda ko'rsatilgandek yoyib, kesib chiqamiz. Men o'zimga falga qog'ozdan trubchkalar yasab oldim. Xamirlarimizni trubchkalarga o'rab, 180 gradusda 5 daqiqada qizartirib pishirib olamiz. Endi krem tayyorlab olamiz. Yumshoq sariyog'ni ko'pirtirib, zgushonniy молоко qo'shib yana ko'pirtiramiz. Ketidan muzdekkina qaymoq qo'shib yana ko'pirtiramiz. To'g'risini birinchi marta bunaqa krem tayyorlab ko'rdim. Mazasi zo'r bo'lar ekan. Slivichniy vanilin qo'shish shart. Napoleonchalarni ichiga krem to'ldirib, yarim soat muzlatib olib, qolgan krem bilan atrofiga surib, urvoqga botirib oldim. Takrorlanmas, nejniy muzdekkina kichkinagina napoleonchalar tayyor bo'ldi. Yoniga kofe tayyorlaymiz. Kofe, shakar, iliq suvni ko'pirtirib olib, ustidan ko'pirtirilgan sut solamiz. Mazza.